Biz atigi 25 ming so'mga pistolet sotib oldik. Pistoletimiz ustidagi plyonkasini olib tashlaymiz. Demak, sharob bu tinejerlar uchun mo'ljallangan. 14 yoshdan kichkinalar shug'ullanish taqiqlanadi. Kitobchasi, koreys tilida shu odamlarga o'qitilish, hayvonlarga o'qitilish, yana ayrim narsalar taqiqlanar ekan. Xo'sh, koreyschani tushunmayman. Va pistoletimiz Airsoft. Hozir buni otib ko'ramiz. Demak, buni o'zini pasportchasi ham bor ekan. Karobkaga yopishtirilgan ekan. Pasportda yozilishi, demak, ayrim joylarda metal ishlatilgan. Kalibr kattaligi 9 mm og'irligi to'pponchani va buni demak himoya uchun ishlatish, self defense uchun ishlatish mumkinligini, shaxsiy himoyalanish uchun ishlatish mumkinligini eslatib o'tilgan ekan. Bir martada 10 tagacha o'q otish qobiliyatiga ega ekan. Demak, mana o'qlari ichida joylashtirilgan ekan. Hozir joylashtiraylik. Demak, bismillah otib ko'ramiz. Nimadir xato ketdi. Bismillah otib ko'ramiz. Yana nimadir xato ketdi. Bismillah. 3-4 martadan keyin endi o'rganib oldim otishni. Uy. Hammaga ko'rganlaringiz uchun videoni rahmat va xayr.